Salom sizlar bilan shu fikr bo'lib, bugungi videomizga xush kelibsizlar. Bugungi videomizda Mimiker bilan yashaymiz va videoni Mimiker bilan yashaymiz va Mimikerni ham o'ldirishga harakat qilamiz. Va yaxshi, bizda golem bor, agar golem unga teginsa, menimcha zo'r bo'lardi. Buni vaqt ko'rsatadi. Bo'lmasa, bugungi videoni biz boshladik. Mana. What the Xo'p, men birinchi o'rinda qishloqlarni uyini buzardim va temirchini uyi bor menimcha. Temirchini uyi bo'lsa, bilasizlarmi, u yerda alma chiqishi ehtimoli 2% bo'ladi. Yana bilmadim. Xo'p, bo'lmasa daraxt chopib olamiz. Ozgina qishloqlarniki. Albatta. Xo'sh, va bo'la qol, bo'la qol, bo'la qol. Yaxshi. Let's go. Bo'ldi. Xo'sh, temirchi nimagadir bu yerga kirib ketdi. Bu adashman, temirchi emas ekan. Men ketaman, yig'layman, hazillashdim. Va hozir ovqat olmoqchi edim. Sizga bu yerda egasi bor ekan. Yaxshi. Yaxshi. Yo-mayo. Bu hali oladimi ya? Okey, obunachilar, endi biz ovqat ja unchalik to'plamadik, o'shaning uchun mana bularni ham qazib olamiz. Va bizga 12 ta yetsa kerak. Endi esa nima deydi? Hozir golemni o'ldirmaymiz, chunki Mimiker jonivorchi ko'p bo'lishi ham mumkin. Da, o'shaning uchun bilmayman. Manimcha uni joni Vardendan ham ko'proq yoki Vardendan keladi. Chunki u nezaret qilishda zo'rg'a o'ladida, u вообще u lavada yondiraylik desa, lavada menimcha yonmaydi. Mimiker! Yuri, golem! Nima ko'rsan, hozir Mimiker olib kelaman, Mimiker olib kelaman. Ha, Mimiker, negr, maki. Hey! Videoni shu joyda tugataveramizmi? Yo, what the fuck? What the fuck? What the? What the? Oh my, o'ldirib qo'ydi bizani. What the fuck? O'zini eshitdim. Golemga tegayotdi. Bular qayerga paydo qilishdi mana. Ha. Golemga tegayotdi, golemga hozir boramiz, hozir boramiz. Sabrim chidamayapti, bora, sabrim chidamayapti. Hi. Go go go. Go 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 go. Qani, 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 golem. Golem bilan shu turishayotdi, bora. Mana, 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 mana. Bolalar, mana, mana. What the fuck? Golem o'ldirib qo'ydimi? Mimiker golem o'ldirib qo'ydi. What the fuck? To'xtanglar, shu rolga o'tamiz. Aha. Yo-mayo, Maker. Maker, Maker. Maker. Kamera ajoyib. Hatto bu kimdir ismi bo'lsa zo'r. What the qani? Eshitgan, hozir tuzoq qazimoqchiman. Tuzoq qilishimiz kerak. U tuzoqqa tushishi kerak hozir. Ekraningizda chiqib turadi hozir. Mana shu quduq qilib, uni pastga tushirib olishimiz kerak va undan keyin boyagi golemi temirini olishimiz kerakda hozir. Olganimizdan keyin uni temir qilichi bilan uramiz. Opa, galava. Hop. Bo'lmasa hozir temirga yuguramiz, yuguramiz, yuguramiz. Let's go, let's go, let's go. Hozircha bitta uyga kirib olamiz. Zo'r joyga kelamanda o'zim ham. To'xtanglar. U Mimiker naryoqda. Hozir biz mana shu yoqqa quramiz va qilich ham hozir yasab olamiz. Mimiker joni ko'proq deb eshitganman. Mimiker kattaroq joyga sig'adi deb eshitganman. Va hozir menimcha sal kattaroq joy qilishimiz kerak. Lekin yer ostidan bu chiqmasdi, suv bor ekan. What the hell? O'lib ketay dedim a, senmisan? Yuragim chiqib ketdi bor, obunachilar. Man negr deb borib вообще. Xo'p, yaxshi. Va mana shu yerda ham ozgina chopib boramiz. Va let's go. Hozir uni olib kelib, dasta hozir let's go. Hozir o'zinglar ko'rasizlar video davomida. Let's go. Yaxshi. Endi biz hozir temir narsani yasashimiz kerak o'sha. Qanaqadir nima edi? Kompyuterga. Kanalga obuna bo'lmagan odamni tushiga mana shu negr kirsin. He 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 he. Bosib ketamiz, esimdan chiqib qoldi. Qilichda. Hozir qilich yasab olib, uni mimikerni hozir xo'rlatamiz. Yaxshi. Endi qilich manimcha норм deb o'ylayman, yana bilmadim. Va endi mimikerni qidirishimiz kerak va mimikerni bu yoqqa olib kelishimiz kerak. Undan oldin esa kravatni ustiga bosib qo'yishimiz kerak. Mana bitta kravat va qani mimiker? Mimiker, братан, qayerdasiz? Va sizlar esa tez-tez kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bizani mana shu oy oxirigacha, yo'q, mana shu emas, давай mana shu yilgacha birga bo'laylik. What the fuck? Qani? Mimikerdan uxladik, obunachilar. Afsus. Ana mimiker, ana mimiker, yaxshi, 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 yaxshi. Let's go, let's go, let's go, mimiker. Ha, братишка, mimiker, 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 ke, ke, ke. Mimiker. Ey! Ke, ke, ke. Yaxshi, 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 yaxshi. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Yo'q! Voy, obunachilar, to'xtanglar, to'xtanglar. Bo'l, bo'l, bo'l. O'zi mimiker nariyoqqa uchib ketdi menimcha. Yana bilmadim. Man kravat ustiga bosuvdim-ku. What the fuck? Yana endi borib olishimiz kerak. Huh, obunachilar, buni bir amallab tushirdim. Endi buni urishimiz kerak. Точка sini topishimiz kerak. Точка si buni oyog'ida edi. Buni bilaman, chunki mimiker bilan ko'pincha o'ynaganman. Ammo hozir buni urib bo'lmayapti oyog'iga. What the heck? What? Qaysi g'arib tushirdi mani? Obunachilar, hozir mimikerni boshqacha yo'li bilan qilmoqchiman. Xo'sh, bu o'xsharmikan degan savol bor. Buni bilmayman, lekin afsuski. Lekin o'xshatishga harakat qilaman. Xo'p, bizga hozir bitta щит ham kerak bo'ladi. Щит ni ham buzib olishi mumkin, uni bilib bo'lmaydi, u mimiker axir. Endi obunachilar, hozir uni o'ldiramiz, xudo xohlasa, agar nasib qilsa. Va щит ni qo'limizga taqib olamiz va keyin hozir endi mimiker oldiga boramiz va mimikerni shu hozir shu joyda o'ldirmoqchiman. O'zi mimiker shu yerdami? Да. Mimiker shu yerda. Va orqa oldimizga qarab olamiz, hech kim yo'q. Va yaxshi, щит, щит, щит ishla. Buni basharasini odam ko'rib va eshik qo'rqib ketadi. O, what the mimiker oldiga yaqinlashganimdan qo'rqishini qarang. Ha, mayli. Voy, nima, o'zimni yo'limni o'zim tuzib, xullas, kommentariy yozib ketasizlar, hazillashdim. Yaxshi. Endi mana shu yerdan uni o'ldira olamizmi? Yep, bu joningizni Aka. Yo'q, to'xtanglar. Bu yerdan o'ldiramiz ekanmiz. Hozir bir ilojini qilamiz. Xo'p, mana buni buzamiz hozir. Qo'lda kamiga. Yaxshi. Endi faqat mana buni buzsak, mana buni qo'yib olishimiz kerak. Go, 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 go. Tezlikka ishlashimiz kerak, tezlikka. What the fuck? To'xtanglar, to'xtanglar, to'xtanglar. Kreativga o'tib qilishimiz kerak. Kechirasizlar, bolalar. Nachiribdan qilmayapman buni. Suvga tushmay, o'l. O'l, suvga tushmay, to'xta endi. Xullas, men Telegram kanal ochganman. Bu mod kanal to'g'rirog'i. Va bunga sizlar kirmayapsizlar. Yana kirmaslikni davom etsanglar, cho'chqa orqanglardan kelib pichoq tiqib ketsin. He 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 he. Yo'q endi. Obunachilar, xafa bo'lmaysizlar degan umiddaman, chunki buni mana shunaqa qilishga majburman. Вообще bo'lmasa. Opa. Endi survivalga o'tib halol o'ldiramiz. Let's go. Ke. Yaxshi. Ya, oyog'iga urish kerak. Mana. Oh my god, jonimni oldi bu. Yaxshi, endi o'ldiramiz. Let's go! Obunachilar, go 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 go. Sizlarda tezlashtirgan kadr. Va'da qilingandek mimikani o'ldirdim va qilichimni joni qaranglar, kam qo'ylar. Va endi kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Bu shuncha mehnat uchun. Va hammaga xayr bo'lsin. Sizlar bilan shu sizlarga fakir bo'ldi. Bye bye. Sog' salomat bo'linglar.